شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين. شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين. وأمن حياتي وخير الدليل إذا تهت يوما مع الحائرين. فقرآننا هدينا والحبور وبشر يسلي الفؤاد الحزين. وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du. Qarindoshlar, biz ilgirki darsimizda, ya'ni 39-oyatda Yahudilar haqida, Bani Isroil haqida so'zlab kelib, Alloh subhanahu va taolo Bani Isroilga o'zining bergan ne'matlarini eslatgan asosda bir tahdid shakillik xitob qilgan. Mendan qo'rqinglar, azobim qattiq degan shaklda shu mazmunda tahdid solgan. Undan keyin bular yana xitob davomlashyapti. Xitob davom bugungi o'qiydigan oyatimizmi shularga qilingan xitob. Ya'ni bular qilingan xitob bizga ulgi shaklda berilyapti. Biz ilgirki darslarda tushuntirganimizdek, sura Odam alayhisolamning yaratilishi, zamindagi vazifaga tushishdan ilgirki o'tkazgan kichikkin bir tajriba, jannatdagi tajriba hayoti. Bu tajriba hayotidagi shaytonning Odam alayhisolamga qilgan dushmanligi, insonning ojizligi, shaytonning dushmanligiga kirib ketib Allohga asi bo'lganligi, Allohning marhamati bilan odamga tavba eshiklarini, tavba so'zlarini hazırlab, tövbe eshiklarini ochib, tövbe qilish fursati berganligi qatorliq mazmunlarni so'zlab kelib, Odam alayhisolamning voqeasini shunda o'tiblam, Odam alayhisolamdan bugungi kunimizga qadar, ya'ni Rasulullohning risolati kelgunga qadar bo'lib o'tgan bir namuna davrlar bor, ya'ni ulgu davrlar bor, tajriba, savoq, ibrat davrlar bo'ldi. Shu davrlardan bir davrni bizga misol qilib Alloh so'zlab berayotgan. Yani xuddi cennette Adem aleyhisselam bilen iblisning o'tirisidagi yuz bergan ishlar, xatolashish, gunoh ma'siyatga tushish bo'lganidek, zamonlarning ichidagi har zamonda insonlar bu dinga qarta, Allohning ta'limotiga qarta ko'rsatadigan bir inkos bo'ladi. Ya'ni bularga kelayotgan vasvisa va yoki bularning tabiatidagi shu xil xarakter turtkisida bularda ya ijobiy shaklda yoki salbiy shaklda bir bularning qaytaradigan bir inkos bo'ladi. Shu inkoslardan bir turligiga qarta qilayotgan xitoblar. Endi o'ylab qolmaylikki, bu xitoblar Bani Isroilga qilinibdi. Biz bu xitoblardan mustasno deb o'ylamaylik. Biz dal mushuni so'zlanish orqali bizga deyilyotdi bu gaplar. Sening otang Odam bunda odamdi. Onun vazifesi mandaqti. Bunun düşmeni mavitdi. Çünkü bu düşmanlik atangning davridilam, Adamning davridilam sınaq qilinib bo'lgan jannatda. Dunyoga sizlar o'rtaq tushgan. Hammalar o'zinglarning vazifasi uchun tushgan. Sening vazifang Allohning dinini dunyoda oliy qilish, yurgizish, tatbiqlash, Allohning yo'lida mangish. Iblisning vazifasi bo'lib qolsa, dal seni ozdirib bu yo'ldan chiqarib o'tish. Sizden ilgirki ma millet, ma ümmet bunun qarta manda muamilda bo'lgan. Bunun Allah'ның bergen cezası bu, hükmü bu. Hem sizler özіңларның yolunu asli zamanға tushirilishdagi vazifanlarga ko'ra va sizden ilgirki o'tgan milletlerning bununga qarta qilgan muomalasi va bularga kelgan hukmga ko'ra o'zinglarning yo'lini tanlashinglar kerak deb bir eskartma sifatida bu qissalar bizga bayon qilinyapti. Qanaqdir Bani Isroilningki bir hikoya sifatida anglab o'tib ketadigan, hamanda bo'pti-ki ya deb o'tib ketadigan bir narsa emas. Shuningga qissalarga nisbatan biz pozitsiya bildirishda, ya'ni
qizlarga nisbatan muomala qilishda bu xil shaklda muomala qilamiz. Bani Isroillarga deyilayotgan har gap bizga deyilayotgan bo'ldi. Illoki hamda ularning shariatida bo'lgan, bizning shariatda butun amaldan qoldirilgan bir qism hukmlar u boshqa. Ammo normal din, iymon, islom, yo'l, iblis, shayton bu masalalar bizga qanda anlatilgan bo'lsa, shularning voqealigi bizga shunday shaklda taklif qilingan bo'lamiz biz buningga. Biz shu shaklda muomala qilish bizning talab qilinayotgan bo'ladi. Buningga to'g'ri qarash kerak. Oyat shu ilgirki oyatning davomi bo'lg'achqa mazmun shuningga bog'lanadi. Astag'izu billah va aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum va la takunu awwala kafirin bih va la tashtaru bi ayati thamanan qalilan va iyaya fattaqun. Sizlardagi Tavratni tasdiq qiladigan shaklda tushirgan Qur'onga iymon etinglar deydi Alloh. Men sizlarga shu payg'ambar alayhisalom keldi-ku, uningga Qur'on berildi-ku, Qur'onning asosiy mazmunlari o'zgartirilmagan Tavrat bilan aynı shaklda. Chunki ikkisi samoviy kitob, Allohning dinini insonlarga yetkazish uchun kelgan kitob, o'xshash bo'ladi. Qur'on uni tasdiqlaydi. Va la takunu awwala kafirin bih. Sizlar ahli kitob bo'lish sifatinglar bilan aldı bilen kafir olmanglar, haqning oldidan kafir olmanglar buningga. Birinchi bo'lib sizlar kafir olmanglar. Va la tashtaru bi ayati thamanan qalila. Mening oyatlarimni ozgina pulga sotib etmanglar. Oyatlarimni bir vetib ozgina pulni deb ziyon tortmanglar. Va iyaya fattaqun. Mendan qo'rqinglar, mening azobimdan saqlaninglar deb Alloh bu oyatni ilgirki oyatga o'xshash bir-birlik masalalarni Bani Isroilga eslatgan shaklda bularga tahdid savatdi yana. Yani Allah subhanahu wa ta'ala Bani İsrail ne ular kesken, üzgen yani özrüge qarta, buzgan vədilərini əsletken deyinkin. Meyli bu bəgən vədilə şeyilərini yuşurup, şeyilərini qoşup, Tevrat'ta ibbağan özgertiş, almaştırış, qınmaslıqı qarta birilgen vədilə olsun. Bularını Allah bulağı əsletdi ilgirki ayətdə. Mening nimetimni aslanglar, bergan va'dangni vafo qilinglar, men va'damga vafo qilaman degan shaklda eslatdi. Va ularga Tavratda sifatlarini Alloh tilga olgan, Allohning rasuliga iymon etishga nisbatan ulardan olgan ahdisni ularga eslatdi. Tavratda men sizlarga bu payg'ambarga iymon etishga ahd olgan sizlardan. Tavratda bu payg'ambarning sifati bor. Bu payg'ambarga sizlar iymon etishinglar ustinglardagi vazifa deb buni eslatdi ilgirki oyatda. Hattoki bu haqda Yahudilarning eng chong ulamosi Ibn Salam Rasulullohning davridagi Madinadagi o'zining qavmiga shunda deydi o'z vaqtida. Men bu Muhammadni sallallohu alayhi vasallam ko'rgan vaqtimda balamni tunugandek. Odatda normalda bir muncha balalarning orasida o'zimizning balasini tunuymiz ya. Bu bir canlandırıcı ifadesi. Balamni tunugandek, hatta Muhammedni balamdan bekrak tunudum dedi. Balam tunugandek tunudum, Muhammedni tunuşum teximi bek. Yani balamdan bek tunudum bunu. Nimişqa yani İbn Salamning bir yerde demekçi boğunu nima o dese özünün kavmiga şunu esletmekçi ki bu peygamberning Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin Tevrat'taki babı olan süpti bularni xatolashga qo'ymaydi. Xatolashtirmaydi. Ya'ni Tavratdagi sifatlarini biladigan har qanday Yahudi Rasulullohni tunmay qolmaydi deganni eslatmoqchi. Mushlarning hammani Alloh subhanahu va taolo bizga ilgirki oyatlarda qana qildi, bayon qilyapti. Bayon bo'lgandan keyin endi Alloh subhanahu va taolo bu oyatda deyapti: "Va aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum." Men tushungan Qur'onga iymon etinglar. Bu Qur'on sizlardagi Tavratni tasdiqlaydi. Mohiyat jihati o'xshash, kitobning xarakteri o'xshash. Chunki Qur'on Tavratni tasdiqlaydi. Bu yerdagi maqsad tasdiqlaydi, o'xshash degan Tavrat navbatdagi Yahudilarning qo'lidagi Tavrat emas, balki haqiqiy Tavratni o'zgartirishning ilgirki Tavrat. Qanaqdir Qur'on hozirgi navbatdagi almashtirilgan, o'zgartirilgan Yahudilarning qashki Qur'onga muvofiq emas, balki o'zgartirilmagan. Hech qanday o'zgarish bo'lmagan Tavratga muvofiq Qur'on. Ondan keyin Alloh subhanahu va taolo iymon aytinglar deb bo'lgandan keyin va la takunu awwala kafirin bih. Sizlar bu Qur'onga dastlab kofirlik Allohdan bo'lmanglar dedi. Dastlab kofir bo'lmanglar.
Adatda bunda bu gapni qana şekil deymiz dese, əməliyyatda Yahudilardan ilgiri kapırıb boğanlar var Qur'an'a. Məkkə müşrikləri Yahudiler Peyğəmbər Mədinəyə kelişdən ilgiriler inkar qılıb boğan. Bu gap nima dese, bir okumuşluq adamga nisbatan biz adatda "Voy siz olsunuzmu demang bu gapni, siz dastlabda demang bu gapni" deymiz adatda normalda. Ya'ni bir ishlar boshqalar desami, siz buni dastlabda deb qolsangiz bo'lmaydi deb munda deymiz ya. Əlaqə okumuşluq siz deyish loyiq emas degandek bir ifoda. Bo'pti. Quraysh kuffarlari, Makka kafirlari, Makka mushrikleri inkar qilsin Qur'onni. Chunki bular samoviy din sohiblari emas bular. Bular butqa ibodat qildigan odamlar bu. Nodon odamlar bu, o'qimagan odamlar bu. Bular qilsinmi qilsin ma'qul, ammo sizlar nima deb qilasiz Qur'onga? Nima deb kafirlasizlar? Nima deb inkor qilasizlar? Bu sizlar xalqning oldida inkor qilmanglar. Xalqning oldida inkor qilsangiz set turadi. Ya'ni o'zinglarningki samoviy din mansublari bo'lgan, o'qigan ahli kitob bo'lgan subhanalloh mas kelmaydi bu degandek ifoda bu. Va la takunu awwala kafirin bih degani Qur'onga oldi bilan yana tunji kafir bo'lmanglar degani va haq qilsimiz sizlar qilishga yarashmaydi bu degandek ifoda. Yine biz dedik Yahudilar bayatni degan tushundirishi shu. Muhammad alayhisalom bo'lgan tunji kafir emas, dastlab kafir emas. Quraysh Makkadan kafir bo'lgan, Qur'onni inkor qilib bo'lgan. Ammo bu oyatdagi maqsad ahli kitobning ichidagi tunji kafir, tunji inkor qildiganlar demak. Nimishqa? Chunki Qurayshning osmon risolati, osmon yo'li bilan hech qanday aloqasi yo'q. Quraysh tarixida osmondan ularga bir yo'l bayon qilinib, bir risolat avatilib, payg'ambar avatilib boqqan haq emas. İlgiri kitaplardan hechnarsini bilmaydi u Qurayshlar. Ammo Yahudining olimlari payg'ambarning risolatiningki, payg'ambarligining rostligini biladi. Bular hatta Rasululloh bilan Madina ahliga tahdid salat o'z vaqtida deytdiki, bir payg'ambarning zamoni keldi. Shu payg'ambarga iymon aytib, sizlarni ot iramni o'ltirgandek o'ttirutimiz deb tahdid sabni qo'rqoq soldi. Madinliklarni bir payg'ambar keladigan vaqt keldi. Shu payg'ambarga ergashib, shu payg'ambar bilan bir bo'lib dedanglarimiz sizlarning deb mana tahdid soldigan odamlar. Demak, bildi bular payg'ambarning kelishini. Ammo Rasululloh kelgan vaqtida Rasulullohga oldirib iymon aytishning o'rniga dastlab inkor qildigan odamlar bo'lib qoldi bu ahli kitoblar. Chunki sabab payg'ambar kelishini bilsimi, Yahudiydan kelmaganligi buni harom qildi. Arablardan kelib qolganligi bir harom qildi. Alloh subhanahu va taolo qanaqdir ahli kitobga payg'ambarning kelishini tuyuqsiz qilmagan. Biletdi bular. Bularni payg'ambarning kelishiga qarata Tavrotda askartgan xabardor qilgan, Injilda xabardor qilgan bular. Shunga bular tunji iymon etgan odamlar bo'lishi kerak. Qanaqdir tunji inkor qildigan odamlar emas. Chunki ma kelgan payg'ambarni bular biladi emasmi? Oyatning oxiridagi va la tashtaru bi ayati thamanan qalila. Mening oyatlarimni ozg'uni pul badiliga birvatmanglar. Bu oyatda tashtaru arabchadagi setuvamanglar degan gap. Arab tilida bunday ifodalanadi qarindoshlar. Setevilish ma'nosini ifodalaydigan pillardan keyin kelgan ikki narsa bo'ladi. Birisi pul. Ya'ni setvaga odam birdigan, qarash tarafga birdigan narsa. Yana birisi mal. U oladiğini. Arab tilida shu pul bilan malni setevilishdan keyin ba qo'shimchasi orqali farqlantiradi. Ba qo'shimchasi qaysininga kirsa, u birvetidigan bo'ladi, ba kirmag'ini oladigan bo'ladi. Odatda biz 1 kilo olmani 5 liraga aldım demek olsa, mesela iştereytu tuffah bi 5 lira degan mana şekilde ifodalaydi. Tuffah bizning oladiganimiz mal, olma. 5 lira, 5 lira birdig'inimiz. Bu pul. Mushu cümle meyli alma aldı dikelsin cümlenin yoki keyin dikelsin, qanday shaklda olsun, malning oldiga qo'shimcha qo'shilmaydi. Birdigan pulning oldiga ba qo'shiladi. Ana bu gapni sizlarga so'zlab ketishim, oyatga qarasanglar, Allah mushu iymon tanlash, yo'l tanlashni ko'pincha vaqtda setib elish yoki setib etish degan shaklda ifodalaydi. İfodalagandan keyin kelgan to'ldiruvchilar mas shaklda ifodalanadi. Masalan, bugungi oyatda mening oyatlarimni azg'ini pul badiliga setib etmanglar degan shaklda kelgan oyat. Vala tashtaro degan setib elishni ko'rsatadi.
Bi ayati degene mening oyatlarim badaliga alaqi ba oldida ba va bi ayati ba. Samanan qalilada ba yo'q. Ya'ni demakchiki, sizlar ozg'ina pul, mol dunyoni o'zinglarga ib qilib mening oyatlarimni, bu dinni boshqalarga bir vatmanglar. Mana şekilde ifodalanadi. Ba kirgan bilak boshqalarga bir vatdigan narsa bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo iymon kelishim, iymon so'z haqida so'zlagan vaqtda Qur'oni Karimda shu setish, setish, tijorat kalimasini ishlatadi bayatni deganimda. Masalan, misollarini ko'rsak, Sura Tavbaning 111-oyatida Innalloha ishtara minal mu'minina anfusahum va amwalahum bi anna lahumul janna. Alloh mu'minlardan ularning jonlarini, mollarini setib oldi, jannat badaliga deydi. Mushnimi setilish ifodadan qo'lunda Alloh. Yani bu ayette Sura Safning 11-oyatida hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Men sizlarni qattiq azobdan qutqizadigan bir tijoratga boshlab qo'yam degan shaklda iymon yo'lini tijorat deb ifodalayapti. Undan boshqa Sura Jumada masalan Sura Jumada normal savdoni ilig'liq, ya'ni Alloh subhanahu va taolo savdo, setish, elish savdosini tilga olib bo'lgandan keyin Sura Jumada ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salat min yawmil jumu'ah fas'au ila zikrillah va darul bay'. Savdoni tashlandi, ayat normal savdoni tilga oldi. Endi bu iymon masalasi, din meselesi, bu yol meselesi davamlı Kur'an'da elim, berim, soda ibareleri bilen ifadalanan bu açıkça biz sodağa bir nazar taşlaydı. Bilimiz ticaret degeni işlep çıkargıcı olan istimalçının oturduğu bir vasıta. İşlep çıkargıcı özünün mahsulatını setişini maksat kılıdı. İstimal kılıcı muşu mahsulatka ihtiyaçlık. Endi payda degen neymi o dese bazıda uzun bulunduğun, bazıda az oladigan, qisqa oladigan bir jaryon. Ya'ni shu malninki, setiladigan malninki harakatlanishi, shu malga yuzlanish, mayli o yuzlanish ast olsun yoki tiz olsun, mushuning o'zi mushu arliqdan chiqadigan, ba'zi jiqroq chiqadigan, ba'zi az chiqadigan bir narsa, foyda degan. Ticaret hizmeti, ticaret qilish degan hukmni Alloh subhanahu va taolo bu yerda qo'llandi. Ya'ni din ishlariga tijorat hukmini qo'llanishi. Ya'ni bizga shuni bayon qilib berish uchunki, foyda manfaatga eng qisqa yo'l. Odatda tijorat degandan keyin ham kallaga foyda keladi. Bir odam qiynalib qolsa, tijorat qilaymikan deyman degan bir ifodani ifodalaydi. Tijorat qilatamsiz, tijoratchi degandan keyin ham bir xil manfaat olayotgan odam ifodasi. Bu yerda Alloh bizga manfaatni bizga yaqinlashtirmoqchimiz misol orqali. Ticaret insanın kulu ile buludu. Mahsulatni, bir malni alıdı, satıdı. Lekin ticaret Allah ile boğan vaxtıda, bizden bir kısım özümüzün erkinlikini alıdı, vaxtımızı alıdı, tırışçallıkımızı alıdı. Ama bizge mengülük, o ağan nərsizin o texmi kəngrib cıq oğan nərsizlerini qana qılış üçün, bir üçün. Xudu bir alınlaştırış soğudusu bu. Bu xil şekilde. Biz yukarıda dediğimizdek dünyadaki çeklik olan ömrünü, mesela her birimizin ömrü var. Bunu eğer seliştirdik aşıp kaldı, neçe yıl ömür görürüz? Mesela 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl ömür görürüz biz normalde. Bunu seliştirdik aşıp kalsa bizden bir yerde körüdüğümüz şu ki, dünya kaçlık uzun olsun tükeydi. Bu nokta ne? Hem adam düşünüyordu. Dünyada mengü yaşayan adam yok, hem bulmaydı. Saltanat egilerimi, emel dalamı, çoğun hukuk darlamı, pul darlamı ilak keteklik dünyada. Bu dünyanın çeklik ekenligini hemeden bildiğin narsa. Anda olgandikin, hemeden düşündüğün bir hakikat olgandikin. Akıllı adam degan qanday adamında olsa. Çeklik vaqtlik bir jarayonning tugaydigan bir mezgilni qurbonlik qilib beradi aqlli adam. Chunki tugaydiganlik aniq bir yerda. Bir adam japatati bir necha yil ishlaydi. Voy, nima deb japatatisiz desa, ishlaydigan vaqtim az, ya 5-6 yil ishlasam undan keyin rahat ko'rmaydi deydi. Bu normal dunyodagi qoida. Ana bu dunyoning hammasini umumyuzlik oxiratga solishtirgan vaqtimizda bizim o'ladiganligimiz rost, dunyodan ketadiganligimiz rost, hayotimizdan qisqaligi rost, tugaydigan bir vaqt ekanligi rost. Ana aqlli qilib davransak, bu qisqagina vaqtni biz qurbonlik qilib berib,
mangulik jarayonida nasibimiz bo'lish uchun davranamiz. Bu aqlli odamdan qiladigan ishi. Bu orqali masoda payt topgan bo'ladi. Biz sarf qilamiz bir 30, 40, 50 yil vaqtni erishimiz mangulik davriga, mangulik vaqtga. Sarf qilamiz qo'limizdan ketib qoladigan har xil imkoniyat yoki iqtisod yoki boshqa narsalarimizni sarf qilamiz. Mangulik ne'matga erishimiz. Tabiiyki, buni sarflagan vaqtida ajoyib foydali savdo bo'ladi bu. Dehshat foydali. Birisi vaqtlik narsa, birisi tugamas narsa. Dunyoning ne'matlari inson qudrati miqdori bilan shu asosda bo'ladi. Dunyoda nima qilsak, inson qila oladigan ish u. Katta imoratlarimiz olsun, inson sağan imorat u. Shaxsiy ariflarimiz olsun, inson yasagan ariflar. Suasti paraxtımız olsun, insan yasagan paraxt bo'ladi. Katta cho'ng qasrlarimiz olsun, insan yasagan. Yani biz nimaga erishmayli? İnsanning qudrat doirasida erishimiz. Ama oxiratdagi ne'mat Allohning qudrat doirasida bo'ladi. Buni Alloh qanchalik qiladi tasavvur qilsak, tasavvur qilolmaymiz-ki uni. İnsan kelib deydi-ki, dunyoda nim deb o'zimni siqima. Nim deb o'zimni qo'yib etib huzurlanmayman. Biz unga deymizki, yo'q. Oxiratdagi sen uchraydigan azob, jazo dunyoda og'iningga teng kelmaydi. Dunyoda qancha huzurlansang, oxiratdagi azroqqa azobga teng kelmaydi u. Agar sen dunyodagi vaqtliq o'tib ketadigan bir manfaatni yoki huzur halovatni deb mangulik turmushni vayron qilsang, bu savdo ziyon savdo bo'ladi. Vaqtliq narsaga mangulik narsani tegishgan bo'lasan sen. Sen yo'qoladigan vaqtliq narsani olgan bo'lsa, uningga mangulik ne'matni pul qilib berayotgan bo'lsa, bu intayin ziyon tatgan savdo bu. Endi o'zimizning gapiga kelaylik. Bugungi oyatimizda Alloh Yahudlarga xitob qilib deydi: "Va la tashtaru bi ayati thamanan qalila." Yani oyatlarimni ozgina to'ttal dunyoga pul qilib berayotmang, dunyoni deb, men oyatlarimni sizlar sotmanglar deb, oyatlarimni bermanglar deb. Ya'ni men sizlarga bergan iymon oyatlarimni, uning qarshiligida ozgina pulni elishni deb bermanglar sizlar. Yani inson o'zi bergandan oz narsani olgan vaqtda bu savdoning aksi bo'ladi. Savdoning maqsadining aksi bo'ladi bu. Aksi degan davomli ziyon. Chunki savdodan o'ylaydiganimiz foyda. Ammo berdim ko'p narsani, oldim oz narsani, tabiiyki bu ziyon savdo bu. Bu oyat xuddi davatqandek. Ma oyatning maqsadi sizlar mukammal manhaj bo'ladigan Allohning oyatlarini ularga bir etib yoki uni qulog'idan bir etib dunyoning mal mülk matolardan ozgina kichkina narsani olasizlar, buning qimmati intayin oz, vaqtida qisqa bo'lgan savdoning dal tam aksi bu. Sizlar bu savdoda ziyon tortisizlar demakchi. Shuningga Qur'oni Karimning bu xil ta'turlikka qarshi ifodasi qarshi keliglik, ma'qul ta'turlikka qarshi keliglik. Yani savdolarda normalda pul beriladi, mal elinadi. Pul beriladi, mal elinadi. Lekin maholat oyat so'zlayotgan holatda va la tashtaru bi ayati thamanan qalila qilib oyatni ulug'i beradigan, pulni oladigan qilib ta'tur ifodalaydi Alloh. Ya'ni asl birilishga tegishli pul setib olinadigan narsa qiliqliq. Mana bu ahmoqlik, xatolik. Normalda inson pulni berib mal oladi. Lekin bu yerda pulni elib malni berayotgan bo'ladi. Ma inson. Aslida normalda savdoda pulni berib mal oladi. Chunki mal asos pul vosita. Ammo bu yerda vositani qilib asli maqsadga qo'yganini berayotgan bo'ladi. Qur'on bu xil shaklda ifodaladi buni. Ya'ni Alloh va la tashtaru bi ayati thamanan qalil. Masalan, sizlar savdoni ta'tur qilmanglar, almashtirmanglar, savdoni o'ng qilinglar. Sizlar ap qoldig'ininglar mal, ya'ni ap qoldig'ininglar oxirat, ap qoldig'ininglar din, birinchidigini mal dunyo. Ammo sizlar ta'tir qilyapsizlar. Mal dunyoni ap qilib dinni biryapsizlar degan bo'ladi. Ya'ni asli qurbonlik berishga tegishlik narsani pul qilib birvatmanglar ularga. Ya'ni ap qilishga tegishlik dinni ularga birvatmanglar demakchi. Chunki ma holatda sen ap qilishga tegishlik narsani birvatadigan mal qilib qo'ygan bo'lsa, ya'ni yoki sen birvatadigan narsani mal qilib o'zingga ap qolgan bo'lsa normalda. Madam sen oyatlarni pulning badaliga setyapsan,
oyatlarni bilib, ya'ni Allohning dinini bilib, Allohning oyatlarini tashlab o'tib, pulga erishgan bo'lsang, ashtaqa, ya'ni Allohning oyatlarini dunyoviy kasbga erishadigan pulga aylanib qo'ygan. Seni oyatlarini bilib o'tib, ya'ni mana shu vaqtda Qur'onni yoki o'z vaqtida yahudlarga bo'lgan bo'lsa, Tavrotni bir mol dunyoga erishish vasitasi qilib olgan bo'lsa. Kaşke o sen birdiğen ayetlerin bir kıymeti yok. Süpütüdü bəsəm, lekin qattiq əzən şekilde töttal nəslərin bədiligi. Dünyadaki vaqtlık nəslərin bədiligi bir vətdən savun. Yani sen Allah ile boğan vədəni unuttun. Senin mal dünyaların, baylıqlarının qapqıdışdın. Ama insan dünya huzurlarının bir nəsini qurbanlıq bəgən vaxtıda məngülük ahiretinin huzurunu hep qilish üçün. Mana bu so'z intayin paylısı olurdu. Çünkü insan dünyada normalda nimetlerini tasavvur qilish miqdarida huzurlanadi. Men qancha rahat ko'rsam, o'zimning tasavvuridan halqanmayman rahatda. O'ylaymanki, men katta imorat qasr, hozirgi biz qo'llanayotgan tilda dacham bo'lsa, villam bo'lsa deymiz. Bu dacha bu villa men tasavvur qilgan doiradan chiqib ketolmaydi. İssil maşinan bolsa deyme. Men oylagan, yoki dunyoda bor bo'lgan, biz biladigan doiradan chiqib ketolmaydi u. Mening anda imkoniyatim bo'lsa deymiz, normal atrofimizdagi biz ko'rgan, bilgan imkoniyat doirasidan chiqib ketolmaydi. Bu oddiy, insonlar tasavvur doirasiga oddiy bir narsa hamda bu ne'mat. Ammo oxiratda Allohning jannatdagi yoki ne'matdagi tasavvur miqdori nima huzur qilishidiki, oxiratda Alloh bizga hozirlagan narsalar inson tasavvuridan hal qilgan narsalar. Onun ba'zida Qur'oni Karimda dunyodagi atalg'ular bilan ifodalanyapti bizga. Masalan, hasaldan bo'lgan, o'stan, sutdan bo'lgan, o'stan, nozu ne'matlar, azvojlar degan shaklda, ammo u bizga yaqinlashtirish uchun o shaklda ifodalangan bilan jannatning haqiqiy tasviri, jannatdagi ne'matlarning tasviri la aynun ra'at, ko'z ko'rib boqmagan, va la uzunun sami'at, quloq anglab boqmagan, va la ala qalbi bashar xatara de masalan. Va la xatara ala qalbi bashar. Ya'ni insonning qalbiga o'tib boqmagan, kechib boqmagan, xiyoliga kelib boqmagan shakldagi bir ne'mat u. Allah'ın məniciga özlərini tətbiqlaş, Allah'ın mənicini götürüşünü xalamaydığı adamlar sodunun paydalarına aldıraydı bu da. Ahmaqlarca aldıraydı. Çünkü bula halal olsun, haram olsun bir mənfəət girişini xalaydı. Biz hem de bularning her biriga deymiz ki, eğer ahiretke mümin bolsan, yoki mümin bo'lmagan taqdiringdami, bu soda ziyon soda. Çünkü ikkala holatda do'zax azobini yeyversa. Çünkü sen dunyoni alding, dunyoni olib qolding, oxiratni bir vatding. Xuddi sen sening iymoningni bilib, diningni bilib, vaqtliq yo'qoladigan bir huzurni qana qilgandek olgandek. Kufr va Allohga osiy bo'lishni sen pul qilding. Ayetlerini özgertip ettin. Pulun orunda koyup ayetlerini özgertip ettin. Yani aslında Allah'ın menhici bedelligi setiladigan ahiretning nimetlerini setiladigan bir narsaga aylantirib qo'yding ki, qo'ldan bading. Nimaga setildi o? Vaqtliq ne'mat bedelligi setildi tahi. İnsan normal özü bergenden az narsani olgan vaqtda tabiiyki bu degan normal sodning aksi bu. Normal sod bunda olmaydi. Biz berganimizni ko'p elishimiz kerak. Ama berganin az olgan vaqtda bu sod ziyon soda. Xuddi bu oyat va la tashtaru bi ayati thamanan qala degan oyat davatqandaki, sizlar Allohning oyatlarini haqqa beryapsizlar. Dunyo oxiratning yaxshiligidan sizlarga shu oyatlar berdigan ne'matlarni beryapsizlar. Dunyoninki kichikkina mol-mulk, ozg'ina pullardan yo'qoladigan bir narsani elish uchun. Bu sizlarning qilayotganinglar. Ya'ni sizlar mangulik katta bo'lgan ne'matlarni berib o'tib, oddiygina yo'qoladigan narsani elyapsizlar deydi. Odatda normalda savdoda pul degan qana narsa desa, oltin, kumush o'xshash narsalar bo'ladi. Bu mal emas, bu pul bu. Masalan, Qarunninki boyligi sen bilan bo'lgan taqdirda, masalan, mol dunyosi bo'lgan taqdirdami, sen yolg'iz bir o'rinda och bo'lib qolsang, mushu pulni sana bir non beradigan odamga beramiz bermamsa, ochlikdan o'lmaslik uchun tabiiyki birsa. Shunlashqa biz bu yerda bir narsani yakilishimiz kerakki, mol dunyo g'oya yoki bizning erishadigan narsamiz bo'lib qolmaslik kerak. Mol dunyo degan nima? Vosita u.
G'oyib qolgandan keyin ham nurg'un mal dunyo siz bilan bo'ladi, hech narsani sotib olmaysiz. Sizning maqsadingiz pul bo'ladi, pulni to'plash bo'ladi, ammo erishadigan narsa emas. Bunda bo'lib qolgan vaqtda jamoatchi vaqti buziladi. Pul, mal dunyo bir vasita bo'lishi kerak. Sizning bir narsalarga erishish vasitasi bo'lishi kerak. Bunda bo'lgan vaqtida siz davomli uni xaylab turasiz, sarf qilib turasiz, u almashib turadi, jamiyat normal yuradi. Ammo mal dunyo sizning asosiy nishoningizga aylanib, siz boshqa narsani birib mal dunyo to'playdigan holatga kelib qolgan vaqtida jamiyat buziladi. Ma'ayatning maqsadi shu. Ya'ni dunyo oxiratingni bama mal dunyo to'plash uchun. Ammo mal dunyo bilan biz boshqa narsaga erishimizki, boshqa narsalarni birib mal dunyoga erishsak bo'lmaydi. Mal dunyo bilan, pul bilan sog'lomligimizga erishimiz, pul bilan rohatimizga erishimiz, pul bilan oromimizga erishimiz. Ammo sog'lomligimizni birib, oromimizni birib, rohatimizni birib pulga erishmaymiz. Ayni masala. Buni hamma ham normal tushundi ya. Shunga o'xshagan bizga berilgan pulga tayinib turib oxiratimizni sotib olamiz. Dunyo oxiratimizning saodatini sotib olamiz. Ammo dunyo oxiratimizning saodatini birib turib pulga erishmaymiz. Pul asos maqsad bo'lib qolsa bo'lmaydi. Pul degan, ya'ni mal dunyo pul degan ixlosman bir qul. Biz boshqurimiz uni, hajlaymiz, ammo nachar xo'jayin. Ya'ni sen boshqasan, sana itoat qilgan vaqtda puldan obdan narsa yo'q. Ammo pul seni boshqargan vaqtda uningdan nachar xo'jayin yo'q. Ya'ni sen buni hajlagan vaqtda sening qo'ling qaylanadi. Ammo sen uni to'plab, buni dum tushgan vaqtda seni baxtsiz qiladi, qisal qiladi chunki sen uning xizmatchisisan. To'xta, shuning uchun ham chapsa vaqtda. Endi oyat karima bizga Yahudiylar haqida bir fikr berdi. Chunki ularning hayot harakatining asosiy aylanadigan joyi, nishoni, orbitasi mal dunyo, oltin kumush. Bular shunday plan cho'g'laydi hayotda. Alloh subhanahu va taolo jazoni harom qildi. Chunki jazonidagi mal, pul asosiy mal qatorida muomala qilinadi jazonida. Buni hammanglar bilasizlar. Masalan, 150 badaliga beriladi. Ben 100 koy birme yoki 100 ming birme, sen buni manchilik vaqtdan keyin 150 ming qilib qaytarsa, mana bu shadlam jamiyat buziladi. Asli pul mal degan ishlab chiqarish xizmatlan ko'payishi kerak. Ya'ni asos bo'lishi kerak pul malning. Iqtisod o'qiganlar buni biladi. Ya'ni xizmatsiz ishlab chiqarmasdan avg'an sansipir bu bir xatarlik. Pulning ko'payishi xizmatsiz bo'lgan vaqtida hayot harakati shu vaqtda buziladi. Kambag'al texmi kambag'al oldu, boy texim boy oldu. Bu dunyodagi bugungi ko'rayotgan ishimiz shu. Hozirgi pat yuz berayotgan iqtisodiy krizislar taraqqiy qilayotgan jamiyat yuz bermasligi kerak. Ammo nima deb yuz beradi? Qimmat bo'lmagan iqtisodiy sansifirlar ko'paygan siri ko'tarilmagudek yetgan vaqtda bir bilik sansifirlarni o'chirish to'g'ri keladi. Shu vaqtida iqtisodiy krizis yuz beradi. Bu xil iqtisodiy krizisning, ya'ni manbasini xuloslagan vaqtida ishlab chiqarmasdan, qimmat yaratmasdan pul malning sonining ko'payishi. Ya'ni bugungi kundagi bankalarning qarzlari har xil shakldagi biz vatanda hanzucha daykon deydik. Mush xil shakldagi, ya'ni foydasi eşidigan, qo'shiladigan o'simlari zo'r darajalik kelishim savdolarninki qanaqlishi, ko'payishi, umumlashishi, hamma odamning bundan saqlanmasligi mushu asosiy sabab. Chunki ishlab chiqarmasdan, qimmat yaratmasdan pul, mal sansipirda ko'payib mengayveradi. Bu bir odamda, ikki odamda bak ta'sir ko'rsatmagan bilan, ammo rayon xarakterlik, davlat xarakterlik bo'lgan vaqtida bu sansipirlar necha trillyonga bo'lgan vaqtida aslında qimmat yo'q uningki. O sansipirlar vakillik qiladigan qimmat yo'q. Chunki bir narsa ishlab chiqarmagan u. Sen manch pul qarzni berma, manch yildan keyin manch pul to'laysalam degan narsa u. Qimmat yo'q uning ostida. Unda bo'lgandan keyin bu vaqtning o'tishiga kirib sansipirlar dövlüsü oldu. Bu sansipirlar dövlüsünü o'chirish, yo'qotish to'g'ri qilish uchagan vaqtda bir munch pul yo'qolib ketadi o'tirdi. Asli hisoblanayotgan puldan bir munchisi yo'qolib ketadi. Bu shaytlar iqtisodiy krizis yuz beradi. Bu bugungi davrda bizning hayotimizning bir ikki qatim yuz berdi. Bizning yashayotgan qimish qisqagina hayotim. Bundan keyin agar dunyo mush iqtisodiy masalalarni o'rishmasa, davomli yuz beradi. Buning zini davomli kimga bo'ladi desa, kambag'allarga bo'ladi. Ya'ni foydaliganlar, boylar dunyodagi cho'ng boy deganimiz bizning oramizdagi to'rttol pul odam emaski,
Çoğ pulusu var dünyadaki çoğ nimeler yine özü aldığan payını elip ketiveradigan gap. Kambag'al davlatlar kambag'allikqa erishib ketaveradi. Chunki pul malni qarz oladi. O pul malning o'simlari usti keladi. Hatto o'simi qarzning o'zini ko'payib ketadigan gap. Vaqt o'tishiga ergashib bu o'simlar ham ko'payadi. Qarz hasillanadi, to'lash mumkin emas bir holatga yetadi. Boy davlatlar boylikqa erishib ketaveradi, chunki qarz beradi. Uning asli qiymatining hassi bo'yicha qaytarib oladi. Bu ahvol. Allah subhanahu wa ta'ala va la tashtaru bi ayati thamanan qalila. Mening oyatlarimni ozgina pulga sotib olmanglar degan vaqtida biz Allohning oyatlarini qimmat pulga sotishga bo'ladigan o'xshaydi deb tushunmasligimiz kerak. Ozgina pulga sotmanglar desak, qimmat sotsak, ya unda tushunsak olmaydi. Chunki biz bu din yo'lini, Allohning oyatlarini bilib erishadiganimizning bahasi har qancha yuqori bo'lsin. Bu tabii az oldu. İntayin az çünkü Allah'ın ayetlerinin karşılıklı erişidiğimiz o. Allah'ın ayetleri pullan ölçülünmeydi onu. Bir yerdeki soda meyle biz erişidiğimizin kıymeti kançile köp kessin ziyan soda. Kolumuz ziyan tatkan bulunuz. Ayetin ahırdaki ve iyyeye fettekûn diyen Allah'ın bu sözü keleyli. İlgirki ayette aldığım gün okuyan ayette ve iyyeye ferhabun di. Menden korkunlar. Elmeyede ve iyyeye fettekûn. Menden saklananlar. Aldık ayetteki vaid yani agahlandırışı ma ayetteki riyallah bir mesele. Menden saklananlar davatıdır. Yani ve iyyeye ferhabun degini ahirette kiladigan agahlandırışı olsa ve iyyeye fettekûn bugün yaşagan vaqtimizdeki biz qiladigan bir ish. Yani Allah'ın jalal sıfatıdan saqlanish. Allah'ın jalal sıfatı deganimiz Allah'ın azabıga münasibetli sıfat. Yani Allah'ın sıfatlarının qatarından Jabbar, Qahhar, Mutakabbir, Qadir, Muntaqim, Muzil, undan başqa Allah'ın nurgun jalal sıfatları var. Muşundan saqlanish. Muş sıfatlarga tutib qalmaslik, Allah'ın Jabbar sıfatıga tutib qalmaslik, Allah'ın Qahhar sıfatıga uygun kelib qalmaslik, Allah'ın Muntaqim sıfatıga dujob qalmaslik. Bunundan saqlanish Kur'an'daki Allah'tan korkunlar, fettakullah ve iyyeye fettakun degan ayetlerinin mazmunu şu. Biz Allah'tan bu cihette nerede? Allah'ın o sıfatlarından nerede duruşumuz gerek yani. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an'da ittakullah da ibaretlerini keltirdi. Allah'ın korkunlar da. İttakunlar degan ibaretlerini keltirdi. Dozaqdan. İki ibaret o'xshash. Qanday gap hamdi? İttakunlardan o dozaqdan nerede turib tushunamiz? İttakullah degan Allah'tan nerede turib tushunamiz? Dese biz deymiz ki Allah bir yerde ittaqullah degan gapdan maqsad qiladigini biz bilan ittaqunlar degan gap dozaqning o'tirida dozaq deganimiz Allohning azob askarlarining birisi go bir parda qo'yinglar degan gap. Dozaq bilan o'zingning o'tirida parda qo'yinglar, saqlaninglar, neri turinglar degan gap. Ya'ni Allohning bu yerdagi maqsadi biz bilan dozaqning azobining o'tirida bir parda qo'yish maqsad. Endi ittaqullah degan kelgan vaqtda Allohning maqsadi biz bilan Allohning jalol sifatini o'tirdi, qana qo'yash, parda qo'yash. Ya'ni Allohning jalol sifatiga duch kelib qolma. Uningga to'g'ri kelib qolma. Allohning jalol sifatiga uchrab qolma demakchi. Ya'ni va iyyaya fattaqun degani sizlar bilan Allohning jalol sifatining o'tirga bir dona to'saq qo'yinglar. Onunla uçurab qalmanglar, uya kelib qalmanglar. Xuddi biz birisini qo'qimiz ya, mening achchig'imni keltirib qalmang, achchig'imni uçurab qalmang yoki g'azabimga uçurab qalmang deymiz-ku. Ayni masalani. İnsanlar o'tirishga shunday ifodalar bor ya. Bu yerda shu Alloh mening g'azabimga uçurab, g'azabimdan saqlaninglar degan bo'ladi. Va ifayya fattaqun degani. Nimishqa sizlarga azab azim kelib qolmasin uchun. Yani Allah'ın jalal sıfatı bilen bizning aramızga qanday qopamda bir parda qo'yimiz, qanday qop bir saqlanamiz buningdan degan vaqtda dunyodagi ishlarimizni Allohning manajiga mos shaklda qilamiz. Demak, bu yerdagi bizdan talab qilinayotgan taqvolik dunyoning o'zidan talab qilinayotdi. Bayatdanqa farhabun degani oxiratga azobdan qo'rqish bo'lsa, fattaqun degani va iyaya fattaqun degani dunyoda sen mushkil shaklda mang. Taqvo yo'llar taqvolik degani Mao Allah çekilge işimido, av Allah tosqa işimido deb aşondan saqlanıp mengişimiz taqvolik deymiz. Saqlanish kerak dunyodagi hayotimizdlar. Bu 41-chi oyatdagi mazmun. 42-chi oyatda o'xshashlar Allah shu xitobning oyig'ini davomlashtiryapti. Ya'ni yahudlar xitob qilyapti. Bu yerda xitob qilib davatdi. Va la talbisul haqqa bil batil va taktumul haqqa va antum ta'lamun. Ya'ni haq bilan batilni aralashtirmanglar. Ya'ni demakchi o'g'ini haqni ushoninglar.
sizlar bilib turib deyapti. Bu ahvollarni bizda intayin ko'p ishlarning qaysining to'g'ri, qaysining xato ekanligini inson bilan muomala qilgan vaqtda qalbi tushunadi insonningki. Ammo qandaqdir u yoki bu sharoit, u yoki bu bir turtkilarning tutkisida, bu ishlarning sababidan inson digisi kelmaydi nurg'ishlarni. Nurg'un manfaatlar taqishidi unga. Nurg'un qo'qashlar va ensirashlar va shu tufayli demaydi. Mana buning o'zi Yahudilar qilingan bu tahdid shaklidagi xitobga tushib qoladi. Allah subhanahu wa ta'ala Yahudlarni o'zlarining dinini ozg'ina pul badliga setib etishdan ogohlantirgandan keyin, mayli o ozg'ina pul dunyodagi mol dunyo yoki dunyoga nufuz bo'lib qolsin, dediki wala talbisul haqqa bil batil. Endi ishlatgan so'z Allohning musho oyatida labisa yalbasu deb arab tilidagi labisa degan pil ko'kidan chiqarilgan so'z. Yani adatı normalda biz kiydiğen kiyimnimi libas deyimiz. Bu söz yani şu libas degan sözünü elinidu. Normalde kiyim keçeklerini libas deb ataydı arab tilida. Labisa degani bu sözün asli tüp yıldızi bir narsani yo'gash, yushirish degan ma'noda. Yani bu yerdagi wala talbisu degani haqiqatni yo'gab, haqiqatni oshkorlamaslik ifodasida. Chunki odamning kiyimimi jismni qana qiladi, atrofini yo'gab, yushirib turadi. Uning tafasil ishkimlar yuşurun yerlerini aşkarlamaydı. Bu o'xshash mesele. Haqiqat, haq o'zgarmaydigan, muqim bo'lgan bir mesele. Haq degan bir uludu. Masalan biz bir narsaning yuz berganini ko'rdik, bir voqealikdan birini yo'lda ketib o'tib ko'rdik. Bir necha o'ylan. Kin bu bir necha o'ylan yuz bergan ahvolni so'zladik. Men manda ish oldi dedim. Yani birisi ma oytunu gün ketib alsak manda ish oldi dedi. Agar hammalar rastga qilgan bo'lsak, bizning gapimiz shu haqiqat uyg'unlanadi, bir xillam chiqadi. Ammo bu yerda bu haqiqatni o'zgartirib, bu ish unda olmagan, anda qilgan bo'lsa, deydigan shop qolsa, bashimiz degan gap 5 xil chiqadi. Masalan shu, gap rasul qolsa 1 xil chiqadi, rasulmay qolsa 5 xil chiqadi. Haqiqat o'zgarmaydigan muqim bir ish. Xilma xil olmaydi haqiqat degan. Tavratlarda Yahudlar o'zgartmagan oyatlarmi bor? O'zgartirilgan oyatlarmi bor? Rasulullohga va buning sifatiga munosabatli oyatlar Payg'ambar alayhisolamning oxirgi payg'ambar ekanligiga munosabatli oyatlarni Yahudlar o'zgartirib o'tgan. Ammo Rasulullohga munosabatli bo'lmagan oyatlarni Yahudlar o'zgartmagan. Ya'ni xuddi bu yerdagi masala haqiqatni botilga o'rlashib o'tgan masala. Bularning endi buncha batilga kirib, haqiqatni yushirishga tirishadigan qilib qo'ygan sabab zodi nima desa, birinchi manfaati Allohning oyatlarini ozgina pulga qanday qiladi, setib o'tish bo'larki. Batil deganning reallik olmaydi. Shuningga batilning ishlari turli bo'ladi. Haqiqatning ishi bir bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu yerda iroda qiladiganini bizga shuni yetkazmoqchiki, Yahudilar Tavratda Alloh buyurmagan nurg'un xato ishlarni qo'ygan. Payg'ambar alayhisolamning payg'ambarlik haqida nurg'un haqiqatlarni yushagan bular. Lekin bular buni bir xatolashib qilib, uqmay yoki sahvallikdan yoki unutib qilib qolganmi? Yo'q, tabii unda qilmagan, bilib qilgan ular. Masalan, Alloh subhanahu va taolaning Yahudlar haqida keltirgan bir misoli biz buni qarab boqaylik. Yahudlarga Alloh xitob qilib, "Va dukhulul baba sujjadan", sizlar eshikdan sajda qilgan pati kiringlar. Bu itoat masalasi. Va haytatun danglar degani Yahudlarga berilgan mag'firat talab qilish so'zi. Ey Alloh bizning gunohimizni kechirsin, danglar deb bu xil shaklda buyruq kelgan. Buning mukofoti nag'fir lakum xatoyakum va sanazidul muhsinin. Biz sizlarning xatoliqlarni mag'firat qilamiz, muhsinlarga teximiz ziyoda qilamiz ne'matlarimizni degan shaklda kelgan bir oyat bor. Yani bu yerdagi haytatun degani, ey Rob bizning gunohimizni mag'firat qil degan gap. Endi Yahudilar kelib, Yahudilarning mijozi shundaymi? Dunyoda hozir ko'ryapmiz Yahudning mijozini. Allohning so'zini o'zgartirib, haytatun deydigan yerda bular haytatun deb gapni buna divagan. Yani o'zgartirib bunday qilib, ya o'yinchoqchoq, ya kar xil, ya bu sabablar tufaylidan. Bularning og'zini buni anglagan odamlar diqqat qilmaydi balkim. Buni rost shu haytatun davotida Alloh buyurganda gapni davot deb o'ylab qoladi. Amaliyotda bular o'zgartirib o'tgan, masalan, bular oddiy bir misol Yahudlarning hayotidan, dinini tutgan pozitsiyasidan oddiy bir misol bu-chu. Shunga bular payg'ambarlarning qashqi hikoyasi bular Rasulullohga odatda normalda
Bunda bizning birisini qashqirib, endi bizning bir ahvolimiz bundaroqdi, bizning ahvolimizni qarab baqsil deymiz ya. Mush gapni arabchada ra'ina deydi. Ammo bular tillarini igib Rasulullohni uqtimay tilli olish uchun ra'ina deb bunda deydi. Bunda şekilde azroq bir farq bor, cho'ng farq yo'q, ha. Xuddiliqi o'xshamagan millatlar birisi-birisini qashib, birisi-birisini tilib oladi ya. Qarshi taraf o'qimagan ekan. Rasulullohning qashqiga kelib chandumay, "Ya Rasululloh bizga bir ahvolimizga qarab qo'ysizlar" deydiganning o'rniga Yahudilar kelib deydi, "Ra'ina" deb bunda. Yani bu arqa ahmaq degandek bir gapchu, tillash so'zi ra'onatdan chiqqan. Asli dijik-digishlik gap ra'ina, bunda shaklda, lekin bular aytdiki, ra'ina dena, ru'onat, asli tupilsiz ru'onat, ahmaq degan o'qmanidan chiqib Rasulullohni tillab olgan shaklda. Qarshi taraf anglamoqqa gapni to'g'ri deyotgandekchimi, ammo bular tillarni igib deydi. Allah subhanahu va taala mu'minlarni o'zining rasuliga bularga o'xshash gap qilmaslikka buyurib, "Wala taqulu ra'ina" degan shaklda bir oyat bor. Endi masala bu yerdagi nima desa, Yahudilarning mushkil mijazidan o'rnaklar bular. Bularni qiling degan ishni bunda qiladi. Danglagan gapni bunda deydi. Ashta qilish orqali masalani o'zgartirib o'tadigan gap. Buning xarakteri bu. Allah bununla qarta deyotadiki, "Va taktumul haqqa va antum ta'lam." Bilib turib haqiqatni ishonmanglar deyapti. Yahudlar qarta. Bunday gaplarni tashlanglar sizlar. Bu degan haqiqatga botilni almashtirish bu. Degan ma'noda bu yerda kelgani. Demak, Yahudilar nima desa, haqiqatga botilni almashtiradi. İnsan normalda haqni botilga almashtirmaydi. Illaki haqiqatni botilga, xatoga almashtirish qachon bo'ladi desa, haqiqatga qarshi turadigan vaqtida andekin almashtiradigan gap. Shu vaqtida yushuradi. Chunki haqqa qarshi turishga iqtidori bo'lmaganlik bir ojizlik qilib, ojizlikdan botilga qochadigan ish chiqadi. Ojiz bo'lgan vaqtda masalani yigit pas qiladigan gap. Agar ojiz bo'lmay, gap joyida bo'lib qolsa, u qila olsa shu ishni. Haqiqat bo'yicha qarshi tura olsa, turibdi u. Chunki haq sohibini sal charchitadi odat normalda. İnsan o'zini haqqi shunga ko'pincha vaqtda opirolmaydi. Mush oyatdagi "Va taktumul haqqa va antum ta'lamun" oxiridagi bir gap bor. Bu sizlar haqiqatni yushamanglar va antum ta'lamun. Sizlar bilib turib da bir gapni qo'shib qo'ydi-ku Alloh. Ya'ni bular bu qilayotgan ishlarni Yahudilar qasddan qilib bilmaslikni emas. To'g'ri, inson ba'zida haqiqatni yushirib qoladi, lekin haqiqatni bilmay yushirib qoladi. Masalan, men ba'zi gaplarni deb solaman. Av anda deyman, ma'munda deyman, men bilmayman uni. Mening kallamda mush haq deb qarab turib deb solaman. Bu gunoh emas. Qasddan qilmish bu gunoh emas. Ammo sen uni bilib turib qilsang, bu musibat. Chunki uni qasddan zo'lab yushagan bo'lsa sen vaqtda bu bir xil ma'no o'zi. Va antum ta'lamun degan shu ma'no. Yoki unda desak, buning ma'nosi, ey Yahudlar, sizlar bilasizlar. Ya'ni va antum ta'lamun sizlar bilasizlar degani, ya'ni Yahudlar ahli kitob oxiratda bu haqiqatni yushaganlik sababli bularga keladigan qattiq azobning nima ekanligini biladi bular. Buni degan bo'ladi. Va antum ta'lamun sizlar bilib turib oxiratda mushtaqilsanning qattiq azobdan bilib turib yushamang degan bo'ladi. Demak, bular oxiratda o'zga nimaning bo'lganligini bilmaydi emas. Biladi bular. Ammo shunda olsa-mu bilib turib, buning xatolik ekanligini bilib turib, azobning haq ekanligini bilib turib, bular o'zining mushtaq qilayotgan ba'zi xatolarni qiladi. Demak, shuna bo'lgandan keyin bularga azob haqli bo'ladi bular azobga. Azab naq kelgan bo'ladi bularga. Shu amayadiki va antum ta'lamunning ma'nosi bu. Shuni bilan birodarlar bugungi darsimiz oxirlashdi. 41-42 oyatni Allohning fazlidan tugatib oldik. Inshaalloh kelasi soatlik darsimizda 43-oyatdan tortib boshlaymiz. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.